Dilshod, yaxshimisan? Assalomu alaykum, yaxshi aka. Dilshod, uyim remont boshladim. Aha. Menga shu plita kerak, arzoni. E, zo'r bordi aka. Samarqand shahrida Oqdor yo'lidagi Darxon mahallasida bor. Arzonmi? E, конечно, juda ham arzon ham sifatli narsa. Qimmat emasmi? Yo'q aka. Yur ukajon. Ketib ko'rsin. Aka, Instagramingizdan ko'rib keldim, ukam maqtadi-da. Xo'p aka. Plita nechi pul, akajon? Akajon, 22 santimetrligi 190 ming so'mdan bo'lyapti. Aka, Instagramda ko'rdim, juda ajoyib sifat darajasi, narx darajasi gap bo'lish mumkin emas deyapti. Buni boshqalarga nisbatan afzallik tomoni nimada? Aka, afzallik tomoni buni ichida o'zini maxsus trosi bor. 500 marka sementdan quyiladi. 22 santimetrlikdan tortib 16 santimetrlikka patolojini bor. Buni olib ketish qanaqa bo'ladi o'zi? Доставка xizmatiga texnikalarimiz bor. Agar texnika topolmasalar, texnika topib beramiz va montajga ham odamlar bo'lmasa, montaj xizmati ham bor aka. To'liq ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga murojaat qiling. Arxon, Yangiobod mahallasi. Barchani kutib qolamiz.